زي مدلينا على سكة نور وسعادة وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام رحمة من المولى تعالى كل حيوان معجزة حكايات كتير عبر وعظة تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها مهروبة لينا الأمثلة سهلة وبسيطة المسألة حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها yigirma yettinchi qism loydan yaralgan qush birinchi voqea assalomu alaykum cho'pon birodarim bu men qarg'aman tepaga qara taniyapsanmi meni valaykum assalom qarg'a seni tanimay bo'ladimi bir necha hafta oldin uchrashgandik odam alayhissalomning o'g'li bilan qarg'a haqidagi voqeani aytib berganding ha shundan keyin o'zing ham qur'oni karimda zikri kelgan jonivorlar haqida hikoyalar aytib berayotgan ekansan seni kuzatib yuribman ha juda savobga qoldingda birodar yana bir jonzotni esdan chiqarding qushni qaysi qushni ibrohim alayhissalom so'yib tog'larga sochib yuborgan to'rtta qushni aytib berdim-ku sulaymon alayhissalomning xudxudini ham aytib berdim sen qaysi qushni aytyapsan qani gapir u o'zi aslida qush emas edida iye topishmoqmi bu nimani aytyapsan o'zi eshitmagan bo'lsang o'tir aytib beraman ovqating bormi bor bor mana do'stim qani ol rahmat alloh dasturxoningga barokat bersin osh bo'lsin rahmat ofiyat bo'lsin xullas bundan 2000 yillar oldin muborak falastin yurtida bir soliha qiz yashagan u dunyodagi eng soliha pokiza va taqvodor qiz edi u imronning qizi maryam edi odamlar uni bokira maryam deb atashardi rosa chanqab ketdim maryam xonimni sog'indim mayin qo'llardan suv ichkim kelyapti har doimgiday ibodat bilan band bo'lsa kerak-da hoy og'aynilar g'aroyib ish bo'ldi nima bo'ldi uni oldiga bir farishta kelib alloh taolo uni butun dunyodagi ayollar orasidan tanlab olganini aytibdi qoyil o'zi bu qiz shunga loyiq edida xo'sh farishta yana nima debdi suyunchi ber sen yaqinda farzand ko'rasan debdi qanday qilib axir u bokira-ku maryam ham unga shunday dedi lekin farishta bu allohning irodasi bu ish sening taqdiringga allaqachon yozilib bo'lgan dedi yo'q ey ey xudoyim anavi yomon odamlar rosa g'iybat qiladigan bo'pti-da Uzr, farisi rohib. Qurbonlik qilishga pulim yo'q. Xudo senga g'azab qiladi. Taqsir, qurbonlik qilingan mollarni baribir olovda yoqib yuborishyapti-ku. Uni hech kim yemagandan keyin nima foyda? Men kambag'al odamman, oilamni zo'rqa boqyapman. Jinni binni bo'lganmisan? Gapni ko'paytirmasdan qurbonlik qil tezroq. Pulim yo'q axir. Oh. Xudoning g'azabi keladi deyapman senga. Bor jo'na yo'qol. Rostko'y rohib. Buzoq qurbonlik qilishga pulim yo'q. Kabutar qurbonlik qilsam bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Lekin bitta kabutar 10 dinar turadi. Oho, buncha qimmat. Bu narxni kim qo'yadi o'zi? Bolalarim. Qurbonlikka kabutar sotadigan bolalarim qo'yadi.
unaqa kabutarlar faqat shularda bor. Ey atirgul daraxti, Maryam xonimdan biror yangilik bormi? Hammasi joyda. Xotirjam bo'l. Uni Alloh o'zi himoya qiladi. Ana, bulbul xabar olib kelyapti. Rosa baxtlisan-da bulbul. Osmonda mazza qilib uchib, hamma narsadan xabardor bo'lib yurasan. Senga havasim keladi bulbul. Butun olamlar ichra tanlangan Bokira Maryamning ahvollari qanday? Maryam farzandli bo'ldi. Yo Alloh, hozir qayerda u? U xurmo daraxtining tagida edi. Tug'ilgan chaqaloq birdan tilga kirib, onasiga xurmo shoxini silkiting deb maslahat berdi. Maryam shoxni silkitgan edi, bir nechta meva to'kildi. O'shandan yeb, suv ichib quvvatga kirdi. Chaqaloq shunaqangi chiroyli, yuzi shunaqangi nurliki, bunaqasini ko'rmaganman. Chaqaloq gapirdi deysanmi? Ha? Qanday qilib gapiradi u? Bilmasam. O'zi uni tug'ilishi ham bir mo'jiza bo'ldi-ku. Otasiz tug'ilgani o'zi bir mo'jiza. Beshikda gapirgani yana bir mo'jiza bo'ldi-da. Anavi yurgan juvonni qaranglar. Imronning qizi Maryam emasmi? Ha. Xuddi o'sha. Qo'lidagi chaqaloq kimniki ekan, ha? Ketdik. O'zidan so'ray qolamiz, bosh kohin. Yuringlar. Ha. Buni so'rash kerak. Qani, bizni nima deb aldar ekan? Ko'ramiz. To'xta, Maryam. Shoshma. Bu kimning o'g'li? Maryamning o'g'lida kimniki bo'lardi? Lekin bitta savol bor. Bu bolaning otasi kim, a? Maryam, bu qanaqasi? Axir Xudoning g'azabiga uchraymiz-ku. Xorunning singlisisan. Otang ham yomon odam emas edi. Onang ham buzuq ayol bo'lmagan. Nega bunaqa qilding? Nega gudakka ishora qilyapsan? Iya. Beshikdagi boladan so'ranglar, deyapsanmi? Bu qanaqasi? Iso alayhissalom tilga kirib, shunday dedilar. Men Allohning bandasiman. U zot menga kitob berib, meni payg'ambar qildi. Qayerda bo'lsam ham muborak qildi. Toki tirik ekanman, namoz o'qib, zakot berishni farz qildi. Meni onamga mehribon qildi. Jabr sitam qiluvchi badbaxtlardan qilmadi. Ketdik, tezroq bo'linglar. Nima deganini eshitdinglarmi? Bu chaqaloq gapiryapti. Eng yomoni, u yangi payg'ambar ekan. Mo'jiza bo'lib tug'ilibdi. Beshikda turib gapiryapti. Endi odamlar bizni qo'yib, unga ishonib ketishadi. Bosh kohin to'g'ri aytibdi. Bu bola boshga bitgan balo bo'ladi. Uni yo'q qilish kerak. Yo'q. Yo'q. Biz uni o'ldirsak bo'lmaydi. Birovni qo'li bilan o'ldirish kerak. Bu yog'ini menga qo'yib beringlar. O'tir, bosh kohin. Meni xavotirlantirayotgan narsa haqida gaplashmoqchiman. Bosh ustiga buyuk podshoh Herodus. Otasiz tug'ilib, beshikda gapirgan chaqaloq haqida har xil gaplar eshitdim. Kim unga iymon keltirsa, oxirat azobidan xalos bo'lar ekan deyishyapti. Shu bor gapmi? Hazrat oliylari, siz yahudiy diniga qiziqasizmi? Yo'q, Rum saltanatidan boshqa hech narsa menga qiziqmas. Sen meni savolimga javob ber. Men ham eshitdim bu gaplarni, lekin men bunga ishonmayman. Axir sen kitoblarda xaloskor keladi deyilgan der eding-ku. Ha, keladi deyilgan. Bu gap Rum saltanatiga qarshi xiyla, xiyonat bu. Ishonmang, hazrat oliylari, hammasi eski gaplar. 100 yillar oldin odamlarimiz Bobilda asr bo'lgan paytdan qolgan gaplar bu. Bu payg'ambarga kimdir ishonyaptimi? Sen ishonasanmi? Otasiz tug'ilgan o'sha bolani ko'rdingmi o'zing? Bola ham otasiz tug'iladimi? Podshoh hazratlari, siz bunga ishonasizmi? Odamlarni tushi-ku bu. O'sha odamlarni tushini deb, necha kundan beri uxlay olmay chiqayapman men. Sen borib, uni kuzatgin. Biror gap chiqsa, xotiningdan ham oldin menga yetkazgin, tushundingmi? Bosh ustiga hojam. Askarlar, kim bu gaplarni eshitgan yoki ko'rgan bo'lsa, qamoqqa tiqinglar. Shu yil tug'ilgan hamma chaqaloqlarni o'ldiringlar. Bo'linglar, tez. Men
so'lib boryapman tuproq og'ayni. Ajalam yetdi shekilli. Meni ham. Pokiza Maryamdan keyin menga g'amxo'rlik qiladigan odam qolmadi. Sizlarga zo'r xushxabar bor. Maryam haqida bo'lsa kerak. Ha, bechora qiz zolim odamlardan qochib, o'g'li bilan Misrdagi Sino sahrosiga ko'chib ketdi. Qaniydi men ham o'sha muqaddas oilani ustida uchib yursam. Oradan yillar o'tdi. Zolim podshoh Herodus o'ldi. İsa ibn Maryam ulg'ayib, go'zal yigit bo'ldi. So'ng Alloh u zotga yurtiga qaytib, haq dinga da'vat qilishni buyurdi. Lekin İsa alayhissalomning qavmi faqat ko'zi ko'rib turgan narsaga ishonar edi. Boshqa narsa ular uchun qiziq emas edi. Qohon janoblari, nima uchun İsa loydan qush haykalini yasabdi? Men ham hech narsani tushunmadim. Qani hozir ko'ramiz-da. Allohning payg'ambari İsa alayhissalom ularga mana shu bir bo'lak loy osmonda ucha oladimi dedilar. Yo'q, ucha olmaydi. İsa alayhissalom ularga nega ucha olmaydi? Bilasizlarmi? Chunki unda ruh yo'q. Men Alloh taologa duo qilib, unga ruh ato etishni so'rab, unga puflasam, keyin uchadimi dedilar. Yo Alloh, men uchyapman. Hamma yoqni tepadan ko'ryapman. Osmonda uchish qanday baxta? Qanday baxt? Qalaysan, birodar? Sen meni taniysanmi? Ha, men loyman. Tuproqman. Iso alayhissalom puflagandilar, mana shu qush bo'lib qoldim. Loy deysanmi? Iso alayhissalom? Qush bo'lib qoldim. Birinchi marta uchyapman. To'g'risi hech narsani tushunmadim. Ketdik. Allohga tasbih aytadigan vaqt bo'ldi. Yo'qdan bor qilgan Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Iso alayhissalom tabarruk qo'llari bilan meni silagani uchun Allohga hamdlar bo'lsin. Alloh meni mo'jiza qilib ko'rsatdi. Isoni nima qilamiz endi? Yolg'on gapiryapti deb bo'lmaydi. Nima yeganimizni ham, uyimizda nima yashirganimizni ham aniq aytib beryapti. To'g'ri, o'likni ham tiriltirdi, kasalni ham tuzatdi. Ko'z oldimizda Nuhni o'g'li Som tirilib, u bilan gaplashdi. Jim bo'linglar. Men Isoga qiyin sinov tayyorlayapman. Anavi xotinga qaranglar. Uni buzuqligini hammamiz bilamiz. Qonun bo'yicha u toshbo'ron qilinishi kerak. Kohin. Iso keltirgan shariat esa mehr oqibatga bag'ri kenglikka chaqirar ekan. Qani, aytgan gapi Tavrotga teskari kelib qolarmikan? Ana, kelyapti. Ey Allohning payg'ambari Iso, mana bunga o'xshagan gunohkor xotinni nima qilish kerak? Iso alayhissalom ularga sizlardan kim begunoh bo'lsa, uni toshbo'ron qilsin, dedilar. Lekin hammamiz gunohkormiz-ku. Unda hech kim tosh ota olmas ekanda. Har doimgidek bizni mot qildi. Menga qaranglar. Masihni o'ldirsam qancha berasizlar? Qancha so'rayapsan, Yahuda? O'zlaringa qaranglar-da. Bu masih sizlarga hali ko'p balo keltiradi. Shunga qarab aytinglar. Yomon g'irromsan-da. Bo'pti. 30 kumush tanga beramiz. Bo'ladimi? Eng arzon qulni narxi-ku bu. To'g'ri kelsa shu. Bo'lmasa kerak emas. Mayli, bera qolinglar. Bo'pti, roziman. Uni sharmanda qilish uchun xochga mixlaymiz. Odamlar bir ko'rib qo'ysin. Bu ham kam unga. Ha, to'g'ri. Bu ham kam unga. Uni xochga mixlab, ikki tomoniga bittadan qaroqchini ham osib qo'yamiz. Ana o'shanda qiynalib o'ladi. Hammaga sharmanda bo'ladi. Ha-ha-ha.
Qaniydi qushga aylanmagan bo'lsam, qaniydi uch olmaydigan yer yuzida bo'layotgan mana bu gunohlarni ko'rmaydigan yerdagi loy bo'lsam. Voy, nega unaqa deysan? Hojamni sudrab odamlarni oldida xochga mixlashdi. Insoniyatni zalolatdan hidoyatga, zulmdan haqqa chaqirgan buyuk payg'ambarni o'ldirishdi. Ha, men ham eshitdim. Endi men bilan uch olmaysanmi? Yo'q. Endi butun umr shu yerda hojam uchun yig'lab, oxiri yana tuproqqa aylanaman. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Iso ibn Maryam, senga va validanga bergan ne'matimni esla. Seni muqaddas ruh bilan qo'llaganimni, odamlarga beshikda ham, kattaligingda ham gapirganingni esla. Senga kitobni, hikmatni, Tavrot va Injilni o'rgatganimizni esla. Mening iznim ila loydan qush shaklini yasab, unga puflaganingda mening iznim ila qushga aylanganini, mening iznim ila tug'ma ko'rni va pesni tuzatganingni esla. Mening iznim ila o'liklarni tiriltirganingni esla. Banu Isroilga aniq mo'jizalar keltirganingda ularning kofirlari bu sehrdan boshqa narsa emas deyishgach, seni ulardan qutqarganimni esla. Moida surasi 110-oyat. Lekin voqea shu bilan tugagani yo'q. Boshqalarga o'xshab o'sha qush birodarimiz ham Iso alayhissalom xochga mixlandilar deb o'ylagan edi. Bu noto'g'ri edi. Alloh taolo o'z zotini o'ziga ko'tardi. Alloh bu haqda Qur'oni Karimda uni o'ldirishgani ham, osishgani ham yo'q, balki ularga shunday tuyuldi xolos deb marhamat qilgan. Ha, u zotni emas, balki ular bilan til biriktirib, hojasini, hayotini 30 tangaga sotgan yahudiyni osishgan. Iso alayhissalomning tug'ilishi ham mo'jiza edi. Osmonga ko'tarilishi ham mo'jiza bo'ldi. Butun hayot ham mo'jizalarga to'la bo'ldi. Mayli, men ketdim. Yaxshilikda ko'rishaylik, chopon birodar. 27-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Hulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharafuddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Kumush O'ktamova, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammad Karimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Rahmatulloh Jo'raboyev, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.